Shoshmay tursan hali juvoni marg bor. Shogird! Shogird deyapman, tur sanga. Man aytgan ishlarni qildingmi? Ustoz, uzr, kechirasiz, ustoz. Uxlab qolibman-da. Yaxshi. Tur yo'qoli, man aytgan ishni qil. Xo'p. Bismillah. Vay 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 vay. Xudo xolasa choyxona quraman. Nomini Mirshodlik qo'yaman. Shom ham kirib qolibdi-yu. Mirshod! Ha, ustoz. Oshing tayyor bo'ldimi? Iftorlik ham bo'ldi. Hozir, hozir. Ey, nima qilaman? Go'sht yo'q-ku. E, suv. Faqat samani dardimni eshitasan. E, qani edi bir tabaq osh bo'lsa, ustozimni oldi. Uyalib qolmasligim uchun. Men suvlarning shohiman. Dardingizni eshitdim. Mirshodlik choyxonasidan sizga osh olib keldim. Yo Alhazar. Yo Alhazar. Mana oling. Osh. Shu mumkinmi? Shu mumkin. Osh. Oshmi? Osh. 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 Ayni, ayni ustozim xursand bo'ladi. Osh, osh, ustoz, ustoz, ustoz. Shogird deyapman, tur sanga. Man aytgan ishlarni qildingmi? Ustoz, uzr, kechirasiz, ustoz. Uxlab qolibman-da. Nuqul uyg'un buzasiz. Yaxshi. Tur yo'qoli, man aytgan ishni qil.